Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholining turmush farovonligini yuksaltirish, ularni bugunidan rozi qilishdan iborat. Shu bois keyingi yillarda aholiga har tomonlama qulay shart-sharoit yaratish bugungi kun talabiga aylanib ulgurdi. Bu borada amalga oshirilayotgan islohotlar esa ayniqsa eng olis hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolarga cheksiz quvonch ulashmoqda. Prezidentimizning 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori olis hududlarda yashovchi aholiga qulay shart-sharoitlarni yaratib berishdek ezgu maqsadlarni amalga oshirishda dasturil amal bo'lmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda Namangan viloyatidagi bunyodkorlik ishlari haqida hikoya qilamiz. Namangan viloyatida mazkur qaror ijrosi doirasida joylarda ichimlik suvini tortish, asfaltlash, elektr energiyani yaxshilash, qurilish va ta'mirlash ishlari keng quloch yoydi. Fikrimizni Chortoq tumani misolida davom ettiradigan bo'lsak, 2023 yilda davlatimiz rahbarining qaroriga asosan ushbu tumanning 22 mahalla fuqarolar yig'inlarida 26 ta yangi loyihalar asosida jami 46.8 km uzunlikda toza ichimlik suvi tarmoqlarini tortish, 44.9 km uzunlikda asfaltlash, bitta transformator o'rnatish, 4 km uzunlikda elektr energiyasini yangilash hamda bitta mahalla binosini yangitdan qurish belgilangan. Bundan tashqari mahallalarda yangi loyiha asosida yangi suv inshootini qurish, eskirganlarini esa qayta ta'mirlash ishlarini amalga oshirish ko'zda tutilgan. Fikrimizni tuman markazidan 3 km uzoqlikda joylashgan Turkiston mahallasidagi o'zgarishlar misolida davom ettiramiz. Hududda bugungi kunda 658 ta xonadonda 3351 nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Mahalla aholini uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan eng katta muammolaridan biri ichimlik suvi edi. Davlatimiz rahbarining qaroriga asosan ayni kunlarda 5 ta ko'chada 2.4 km masofaga toza ichimlik suvi tortish ishlari jadallik bilan boshlab yuborildi. Mazkur ishlarga hududdagi tadbirkorlik subyektlaridan 10 dan ortiq ishchi xodimlar hamda maxsus texnikalar jalb etildi. Ushbu ishlarga 1.3 milliard so'mdan ziyod mablag' yo'naltirilgan. Davlatimiz rahbarining 408-yil so'li qarorlarini ijrosini ta'minlash maqsadida Chortoq tumanida 10 ta mahallada toza ichimlik suv tarmog'ini tortish ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunga kelib, ulardan 6-tasida ishlar to'liq yakunlanib, hozirda suv sinov ishlari amalga oshirilmoqda. Turkiston mahallasida umumiy qiymati 1 milliard 315 million 300 minglik loyiha amalga oshirilyapti. Hozirgi kunda 2.4 km rejalashtirilgan. Hozirda 2 km joy tortilgan bo'lib, qolgan 400 metrda mana ish jarayoni ketyapti. Xudo xohlasa, ishlarni yakunlab, turubalarni sinovdan o'tkazib, aholiga toza ichimlik suvini yetkazamiz. Aholida eski tarmoq mavjud bo'lib, bizning loyihada o'sha eski tarmoqni yangilash ko'rsatilib o'tilgan. Yangi tarmoqda eski xonadonlarni yangi tarmoqqa ulanadi. Chortoq tumani Turkiston VFda to'liq suv bilan ta'minlanadi. Aholini hayotdan, bugunidan rozi, turmushidan minnatdor bo'lib yashashini ta'minlash bugungi davlat siyosatining bosh mezoni desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun turkistonliklar ham chin ma'noda mahallada olib borilayotgan obodonlashtirish hamda obodonchilikdan mamnun bo'lmoqdalar. Mana turbalarimiz boshqatdan qilinyapti. Bunga ming martadan shukronalar bo'lsinki, aholini g'amini yeb, shaxsan prezidentimiz mana shu narsalarni aholiga sharoit yaxshilash uchun milliard pullarni sarf qilinyapti. Bunga hammamiz ham shukronalar keltirishimiz kerak. Aholining kayfiyati ko'tarinki ruhda hozir. Ta'kidlash joizki, hududlarda olib borilayotgan bu kabi amaliy ishlar tashkil etilishi natijasida ko'p yillardan beri aholini qiynab kelayotgan ichimlik suvi masalasi o'zining ijobiy yechimini topyapti. Misol uchun, ayni kunlarda tumanning Oromgoh mahallasida ham 2.6 km uzunlikda obihayot tortish ishlari olib borilmoqda. 3883 nafardan ziyod aholi istiqomat qiladigan mazkur hududda qariyb 20 yildan ziyod vaqt ichida toza ichimlik suvi yo'q edi. Endilikda davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga asosan muammoga yechim topildi. Ayni kunlarda mazkur ishlarga hududdagi tadbirkorlik subyekti, ishchi xodimlari quvurlarni tortish hamda montaj qilish ishlarini olib borishmoqda. Hozirgi kunga qadar mahallaning asosiy ko'chalariga quvurlarni yotqizish ishlari yakuniga yetkazildi. Umumiy qiymati 857 million so'm bo'lgan mazkur ish nihoyasiga yetgach, mahallamizda ichimlik suvidan
qiynalmalardi. Hozirgi kunda turibalarimiz eskirib ketgandi, shularni yangilab, har bir xonadonga ichimlik suvi tortildi. Bundan mahallamiz hammasi xursand. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, o'tgan 2022-yilda Chortoq tumanida obod qishloq dasturi doirasida aholining toza ichimlik suvi bilan ta'minlash maqsadida 76.6 km masofaga ichimlik suvi tortildi. Buning natijasida 1131 xonadonga obi hayot kirib bordi. Joriy yilda ham bu ko'rsatkichni 3000 taga yetkazish maqsad qilingan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbusli byudjetlashtirish amaliyotini yanada takomillashtirish hamda faol mahallalarni qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risida 2023 yil 10 apreldagi 117 son qarori ijrosi doirasida viloyatning yangi qo'rg'on tumanidagi 28 mahallada ham toza ichimlik suvini tortish, elektr energiyasini yaxshilash kabi aholini qiynab kelayotgan ishlar uyushqoqlik bilan bajarilmoqda. Masalan, tuman markazidan 17 km uzoqlikda joylashgan Dehqonobod mahallasida ichimlik suvi tortilayapti. Bugungi kunda hududda 4309 nafar aholi istiqomat qiladi. Qonobotliklarni uzoq yillardan beri toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojlari bor edi. Davlatimiz rahbarining 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori hudud aholisini mazkur muammoga bo'lgan ehtiyojini qondirishda dasturul amal bo'lib xizmat qilyapti. Loyiha qiymati 5 milliard 221 million so'm bo'lgan mazkur ishlar nihoyasiga yetgach 760 ta xonadonga ichimlik suvi kirib boradi. Prezidentimizni 408-chi qarorlariga asosan 24 km, ya'ni 760 ta xonadonni suv bilan ta'minlanadi. Shunda 4309 ta aholi, demak, toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Mahallada oldin aholimiz uzoq joylardan tashib kelib ichib yurishgan, mana hozirda har bir xonadonda xudo xolasi ta'minot bo'ladi. Har bitta xonadonga tarmoq tortish ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda mahallaning har bir ko'chasi boshiga tarmoq yetkazib kelindi. Endi aholi xonadonlariga belgilangan me'yorlar asosida suv o'lchagichlarini qo'ygan holda montaj qilish ishlariga kirishiladi. Tez orada har bir xonadonga obi hayot kirib boradi. Shu tariqa olib borilayotgan bu kabi obodonlashtirish ishlaridan fuqarolarning ko'ngli tog'dek ko'tarildi. Mahallamizga suv tortish, ichimlik suvini tortishdan bo'lyapti. Undan biz juda minnatdormiz. Mana hozir yaqin 40 yil atrofida Nambar bo'yida ichimlik suvi bo'lgan emas. Mahallamizga juda katta e'tibor berilib, suvlar tortilyapti. Xudo xolasi, mana suvlar chiqib qolsa, mana yana ham aholimizga yengillik bo'ladi. Oldin 4-5 km joydan suv toshib olib kelishardi. Mana xudo xolasi mana chiqib qoladigan bo'lsa, ta'minlanib qolamiz. Mana aholimiz ham o'zlari xursand bo'lgandan yordamga chiqib, uylarga tortib ketishga juda harakat qilib yordam berishyapti. Hammaning kayfiyati juda a'lo darajada. Bugun yurtimizning qay go'shasiga bormang, yo'lsozlik sohasida ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan, mamlakatimiz prezidentining 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan byudjet mablag'lari hisobiga amalga oshiriladigan obyektlarning loyihasi ishlab chiqilgan. Unga ko'ra Namangan viloyatida 169 km masofada yo'llarni asfaltlash, 431 km da shag'allash, 21.1 km masofada ko'priklarni ta'mirlash, 103 km yo'lni sement betonlash ishlarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Bugungi kunda barcha tuman shaharlarda jarayonlar qizg'in davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentimizning 408 sonli qarorlariga asosan Namangan viloyatiga ajratgan mablag'lar yuzasidan hozirgi kunda 431 km yo'llarni ta'mirlash rejalashtirilgan. 2023 yilning 1 choragida ushbu rejani 50%dan yuqorisini bajarib, ishni davom ettirib kelmoqda. Yangi Namangan tumaniga keladigan bo'lsak, bu yilgi 2023 yilda 40 km ichki yo'llar joriy ta'minlash rejalashtirilgan. Bundan 30 km asfalt, 18 km shag'allash ishlari bo'lgan. Hozir shag'allash ishlari 100% yakunlandi. Asfaltlar ishlaridan ham qariyb 20 km'ni bajarib, aholiga foydalanishga topshirildi. Ushbu qarordan aholi o'ta yuqori kayfiyatda va bu ishlarni yil davomida, ya'ni qo'shimcha qarorlar asosida davom ettirish rejalashtirilgan.
yangi Namangan tumanining qariyb 14 kilometr ichki va tashqi magistral yo'llarini asfaltlash, 70 kilometr masofasida shag'allash va betonlash ishlari boshlab yuborilgan. Yoshlik mahallasi tumanining relyefi pastliklar, adir yerlardan iborat hududi hisoblanadi. Bir necha marotaba shag'allashdan so'ng ham yo'l chetidagi balandliklardan yemirilish hisobiga tushgan tuproq yozda chang, qishda loygarchiliklarni keltirib chiqarar edi. Bu holat aholi vakillari ayniqsa maktabga qatnaydigan bolalar, yoshi kattalar va bemor bo'lganlarga ancha qiyinchiliklarni tug'dirgan. Bugungi kunga kelib, mahalla aholisining xursandchiligi cheksiz. Boisi ular yo'lsozlar tomonidan boshlab yuborilgan asfaltlash ishlaridan minnatdor. Qishda loy kechilgan, ikkitadan to'pli qilingan, salafallar bilan shu katta ko'chalar bo'yicha chiqib borlardi. Yozda chang, o'tirib bo'lmasdi o'yladi. Yo'lni mana chiroyli qilib berishdi, Xudoga shukr. Bundan bag'i bog'chaga, maktabga, ishga qatnaydiganlar mi rahmat deb duoda bo'lamiz. Asosan xursand bo'lganimiz bega oldin pajar, skoriylar kirish qiyin bo'lardi. Mana hozir qarang, o'tirjam, elik skoriya ham, pajarlar ham o'tirjam kirib chiqadi. Shuni qulay bo'ldi, bizga yaxshi bo'ldi. To'y poy qilsangiz, mehmon chaqirsangiz ham xijolat qilardingizda. Haliga loy ko'chaga kirgani, anaq qilgani, hozir mana asfaltlar bo'lsa mehmon chaqirsangiz ham bo'ladi. Skoriya kelsa ham qiynalmay kiradi. Albatta, yo'llarni ta'mirlash ko'plab jarayonlarni qamrab oladi. Xususan, asfalt bosishdan avval ichimlik suvi, oqova quvurlar tarmoqlarini tortish, eskilarini yangilash muhimdir. Bu borada yo'lsozlar hamda mahalla ahlining hamkorlikda, uyg'unlikda ish olib borayotgani qo'l kelmoqda. Yangi Namangan tumani Yoshlik mahallasida prezident qarori 48-qarori bo'yicha 14 km joy asfaltlash ishlari bajarish ko'zda tutilgan. Shundan 5 km asfalt ishlarini bajarib bo'ldik. Asfalt qilishdan oldin mahalla komitet kelib aholiga 3 oy to'ri oldi dasturiga kiradi bu narsa. Oldin aytgan, suv totdi, kanalizatsiya totdi dedimi? Oldin narx o'ylaydi, asfalt kelgandan keyin qilib bo'lmaydi bu ishlarni. Hamma aholi vakillari oldindan targ'alib ko'rib qilishdi. Joyimiz tayyor bo'ldi. Joylarni greyder yordamida surib, katol yordamida qotirib, hozir mana asfaltlash ishlarini bajaryapmiz. Asfaltlar kelmoqda. İşlerimiz forma işlemeye çıktı. Kosonsoy tumanining Yangishahar mahallasida ham 12 kilometr masofada asfaltlash ishlari olib borilmoqda. Tuman markazidan 21 kilometr uzoqlikda joylashgan ushbu mahallada bugungi kunda 3000 nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Mahalla ahlini uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan eng katta muammolardan biri ichki ko'chalarni asfaltlash edi. Asfaltlash ishlariga 10 ga yaqin maxsus texnikalar jalb etilgan. Ushbu mahallaga 6.8 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan. Ayni kunlarda mahallaning 4 kilometr ichki ko'chalari asfaltlandi. 3 kilometrida esa shag'al bosish ishlari yakuniga yetkazildi. 50 yildan beri bu asfalt bo'lmagan joylari asfalt qilib, mahallalarni chiroyli qilib, obod qilib berishyapti. Odamlarning kayfiyatlari juda chog', yaxshi. Aholini hayotdan, bugunidan rozi, turmushidan minnatdor bo'lib yashashini ta'minlash davlatimizning bosh maqsadlaridan biridir. Bugun yangi shaharliklar ham chin ma'noda mahallada olib borilayotgan obodonlashtirish hamda bunyodkorlik ishlaridan mamnun bo'lmoqdalar. Bunyodkorlik ishlari tumanning 22 ta mahallasida olib borilmoqda. Tinchlik va sog'liq inson hayotidagi eng katta ne'matdir. Bu ikki muhim yo'nalish davlatimiz ijtimoiy siyosatining asosiy negizlari etib belgilangani ham bejiz emas. O'zbekiston Respublikasi sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish konsepsiyasiga ko'ra, soha bosqichma-bosqich takomillashtirib kelinmoqda. Buni birlamchi tibbiy xizmatni yanada yaxshilash bo'yicha olib borilayotgan ishlar misolida ham ko'rish mumkin. Namangan viloyatida ham birlamchi bo'g'inni kasallikni erta aniqlaydigan va davolaydigan tizimga aylantirish e'tibor katta. Namangan viloyatida 23 ming qatnovga ega 182 ta tibbiyot muassasalari tomonidan aholiga birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Uning 87 tasi oilaviy shifokorlik punkti, 81 tasi oilaviy poliklinika, 14 tasi ko'p tarmoqli markaziy oilaviy poliklinikadan iborat.
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 10-apreldagi ijtimoiy soha obyektlarining isitish tizimlarini davlat xususiy sheriklik asosida modernizatsiya qilish to'g'risidagi 118-son qarori ijrosi doirasida ham viloyatda qator ishlar amalga oshirib borilmoqda. Xususan joriy yilda Namangan viloyatining barcha tumanlarida 22 poliklinika, oilaviy shifokorlik punkti, 8 mahalla tibbiyot punktini tashkil etish mo'ljallanmoqda. Buning uchun barcha zarur chora-tadbirlar ko'rildi. Xususan Norin tumanidagi Xo'jaqo'rg'oncha, Chus tumanidagi Oxasaroy, Kosonsoy tumanidagi Chak mahallalarida joylashgan oilaviy shifokorlik punktlarida ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Amaliy ishlar yakuniga yetgan tibbiyot muassasalari esa foydalanishga topshirilmoqda. Masalan, Chus tumanining Varzigon mahallasida joylashgan oilaviy shifokorlik punkti 2017 yildan buyon ishlamay turgan edi. Binoning eskirgani, davo topish uchun sharoitlarining yo'qligi ham ko'pchilikni xunob qilgan edi. Oqibatda hududda istiqomat qilayotgan 3000 nafarga yaqin aholi uzoqqa, hali tuman markaziga, hali g'ova qishlog'iga qatnab qiynaldi. Davlatimiz rahbarining tibbiyotga bu boradagi ishlar natijadorligiga erishish borasidagi islohotlari odamlar ko'nglidagi ish bo'ldi. Ovoragarchilik barham topganidan odamlar minnatdor. Bundan 6-7 yil ilgari bo'lgan sharoitlarda mana bu qo'shni qishlog'imiz Qovaga 10 km, Varzikka 7 km qatnab davolanganmiz ham. Mana Xudoga shukrki shunchalik bo'ldi. Har qancha shukr qilsak arziydi. Endi mana shu tinchligimizga, xalqimizni shodligiga ko'chdikmasin. Bittagi sharoitlardan, bizga ko'rsatilayotgan e'tibordan qalbimiz quvonchga to'lib ketyapmiz. Tibbiyot xodimlarimiz 8dan 8 gacha shu xalqlarimizga, barchaga xizmat ko'rsatishyapti. Hammamiz xursandmiz. Darhaqiqat, bugungi kunda tibbiyot xodimlari oldida turgan muhim vazifalardan biri aholini sog'lom turmush tarzini yuritishga undash, to'g'ri ovqatlanish madaniyatini shakllantirish, jismoniy faolligini kunlik odatga aylantirish tamoyillari asosida ish tashkil etishga qaratilmoqda. Chust tuman aholisiga 2017 yilgacha 25 ta qishloq vrachlik punkti faoliyat ko'rsatar edi. Muqobillashtirishning natijasida tumanimizda 9 ta qishloq vrachlik punktlari yopildi va bu 8 ta oila poliklinikasi, 8 ta OSHP faoliyat ko'rsatmoqda edi. Chustnon, Damobod, Toshqo'rg'on, Qaraqo'rg'on OSHP'larimizni ochishga muvaffaq bo'ldik va bugungi kunda Varzigon qishloq vrachlik punktimizni ham qaytadan ta'mirlab ochishga muvaffaq bo'ldik. 2023 yil davomida bizda yana Og'asaroy, Yangiobod, Tepaqo'rg'on, Qayirma oila shifokorlik punktlarini ochishni rejalashtirmoqdamiz. Mana shu oila shifokorlik punktlarini qaytadan ochish natijasida biz 20 mingdan oshiq aholiga tibbiyotni yaqinlashtirib va tibbiy sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Tibbiyotdagi islohotlar negizida har bir mahalla va xonadongacha kirib borib, sog'lom turmush tarziga rioya etishni umummilliy harakatga, tibbiy madaniyatni esa qadriyatga aylantirish maqsadi mujassam bo'lmoqda. Shu boisdan ham hozirda birlamchi tizim faoliyatini yanada takomillashtirish ko'zda tutilgan. Kosonsoy tumanidagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinika bundan 25 yillar avval ishga tushirilgan bo'yicha mukammal ta'mirga kirmagan edi. O'tgan davr mobaynida bino ham sharoitu imkoniyatlar ham hamin qadar ahvolga keldi. Investitsiya dasturiga ko'ra, qurilish pudrat korxonasi tomonidan 400 o'rinli poliklinikada ta'mirlash, pardozlash ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bizning korxonamiz 2 yil, 3 yil mobaynida Namangan viloyati, Pop tumani, Kosonsoy tumani, 3 tumanda shunaqa poliklinika, kasalxonalarni qayta ta'mirlab, bemorlarga topshirib, xalq xizmatini qilib kelyapmiz. Biz mana bugun Kosonsoy tumanida ko'p tarmoqli poliklinikasida ta'mirlash ishlarini olib boryapmiz. Quyosh panellari, liftlarni yangi qurilish rejalashtirilgan poliklinikamizni 1 oy mobaynida foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Bu binolarimiz 20-30 yil oldin qurilgan bo'lib, endi mana qaytadan ta'mirlanyapti. Kosonsoy tumanida ham bugungi kunda tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli 130 o'rinli tug'ruqxona binosi ham barpo etilmoqda. Bu 59 ta mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilayotgan 54 mingdan ziyod tug'ish yoshidagi ayollar uchun yana bir qulaylik degani. Tibbiyot sohasidagi bunyodkorlik ishlari odamlarning sifatli tibbiy yordamni olishga, salomatligini tiklashga xizmat qilishi bilan e'tiborga molik. Xohlagan xonadonga borib tez yordami chaqirib ko'rishingiz mumkin. Hammasi davlat tomonidan ta'minlanmoqda. Og'ir, murakkab operatsiyalarni chet ellarga jo'natar edik. Shu narsaga hozir erishildiki,
katta katta operasyonlar, yürekdeki operasyonlar, büyürek almıştırış, cigar almıştırış indi bu viloyat markazlarda amalga oshirilmoqda. Yana bir yirik bunyodkorlik ishlaridan birini Davlatobod tumanidagi yuksalish massivida barpo etilayotgan 150 o'rinli bolalar shifoxonasi misolida ko'rishimiz mumkin. Investitsiya dasturi asosida 5 qavatli zamonaviy bino qad rostladi. Endilikda ichki va tashqi pardozlash ishlari olib borilmoqda. Bunday qulaylik massivda mavjud bo'lgan 47 ta ko'p qavatli uyda yashayotgan 17 ming nafardan ziyod aholi uchun ayni muddao bo'ldi. Davlatobod tumanida ham aholi soni o'sib bormoqda. Hozirda Davlatobod tumanimizda aholisi 180 mingdan oshiq bo'lsa, shundan 51 mingdan oshiq aholini 0 yoshdan 14 yoshgacha bolalarni tashkil qiladi. Kelajakda ularni sog'lom avlod qilib yetishtirish munosabati bilan mana shu Davlatobod tumanida ham bolalar shifoxonasi barpo etilmoqda. Bu shifoxonada jarrohlik bo'limlari, gematologiya bo'limlari, kardiologiya bo'limlari, kardioxirurgiya bo'limlari ham tashkil etilish mo'ljallangan. Xulosa o'rnida ushbu bunyodkorlik ishlari O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu dastur tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu mahallalar umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'la xizmat qilishi uchun. Qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi. Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling.